O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Berlinga safari davom etyapti. Bu prezident Mirziyoyevning prezident sifatida, davlat rahbari sifatida Germaniyaga ilk rasmiy safari bo'lyapti. U bugun ertalab Germaniya prezidenti Frank-Walter Steinmeier bilan uchrashdi va hozirgina u mana bu binoda kansler Angela Merkel bilan ham uchrashdi. Bu uchrashuvni mening hamkasbim jurnalist va siyosatshunos Turonbek Kazakov ham kuzatdi. Turonbek, aytingchi, tafsilotlarni gapirib bersangiz, uchrashuv qanday bo'ldi? Nimalar deyildi u yerda? Tafsilotlari uchrashuv juda qiziq bo'ldi. Londonda qisqa bo'ldi va juda ham keng ma'lumotlar bo'ldi uchrashuvda. O'sha Merkel o'zining chiqish so'zida O'zbekistonda inson huquqlarini yana yaxshilangani bilan boshladi o'zining chiqish so'zini va buni juda ham ta'kidlab o'tdi. O'sha O'zbekistonda uzoq yillardan beri o'sha qamoqxonada bo'lgan jurnalistlarni ozod qilinganini yana bir marta ta'kidladi o'sha Merkel o'z chiqish so'zlarida. Va uning u yana u prezident O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevga rahmat bildirdiki, что mana 1-yanvardan boshlab Germaniya fuqarolari O'zbekistonga vizasiz 30 kunga sayohat qilsa bo'ladi. Prezident Mirziyoyev nima dedilar? Prezident Mirziyoyev esa shu borada 2018-yilda O'zbekiston va Germaniya o'rtasida mahsulotlar almashinuvi 700 million yevroga yetgani va Germaniya investorlari o'sha O'zbekistonga 2018-yilda 1 milliard yevro investor qilganini ham ta'kidlab o'tdi va uning kelajakdagi orzulari, umidlari va ushbu investorlarni bundan ham yana ko'paytirish ekanligini ta'kidladi. Siz demak, u yerda qandaydir harbiy hamkorlikni qayta boshlash haqida ham gap bo'lgan, shundaymi? Boya ta'kidlab o'tganimizdek, Angela Merkel o'sha Afg'onistondagi vaziyatni hali ham notinch ekanligini va O'zbekiston bilan birga ishlash umidi ekanligini aytdi. Va bu borada o'sha Angela Merkel eslatib o'tdiki, O'zbekistondagi har xil siyosiy vaziyatlarga bo'lgani uchun o'sha O'zbekiston va Germaniya o'rtasidagi harbiy hamkorlik to'xtatib qo'yilgan va o'sha Mirziyoyev prezident bo'lgandan so'ng mana shu uchrashuvlardan so'ng esa Angela Merkel o'z umidini keltirib o'tdiki, Germaniya va O'zbekiston yana birga hamkorlik qiladi. Siz u yerda jurnalistlarga savol berish uchun imkon berilmagandi, bu press konferensiya emas, balki press op deyiladi, ya'ni suratga tushish uchun bir imkoniyat beriladi ikki davlat rahbariga. Siz lekin u yerda savol so'rashga ijozat so'radingiz, to'g'rimi? Nima savol berdingiz? Men ta'kidlab o'tishim kerakki, Shavkat Mirziyoyev haqiqatdan ham juda istarasi issiq odam. Agar siz u kishiga murojaat qiladigan bo'lsangiz, sizga to'g'ridan to'g'ri javob beradi. Va men aytdim, Shavkat Miromonovich, savol bersa maylimi, dedim. Keyin siz qayerdan bo'lasiz, dedim. Aytdim, men Turonbekman, men Samarqanddanman. Savolim esa o'sha O'zbekistonda 2015-yilda siyosatshunoslik fani man qilingan. O'sha siyosatshunoslik fanini yana qayta tiklash mumkinmi? Chunki Shavkat Mirziyoyev reformalar qilyapti. Bu reformalar faqatgina iqtisodiy islohotlarni emas, balki o'sha ta'lim sohasini ham o'z nazarida tutadi. Shavkat Miromonovich javob bermoqchi edilar. Meni savolimni esa men Frau Merkelga tarjima qilib berdim nemis tilida va o'shanda Frau Merkel, uzr, biz savolingizga hozir javob bera olmaymiz, balki savolingizni yuqorida bo'ladigan suhbatda Shavkat Miromonovich bilan muhokama qilamiz, deb o'sha Shavkat Miromonovichning javoblarini bo'lib qo'ydi. Demak, prezident Mirziyoyev javob berishga shaylanganmidi? Prezident Mirziyoyev javob berishga shaylangan. Uni kansler Merkel to'xtatib qo'ydi. Frau Merkel to'xtatib qo'ydi, afsuski. Germaniyadagi so'z erkinligiga biroz zid ravishda. Da, Germaniyada so'z erkinligi ba'zan mana shunaqangi ikki tomoni bor. Men bilmadim, chunki men o'zim ham juda hayratga tushdim. Chunki Frau Merkel o'zining chiqish so'zida mana O'zbekistonda so'z erkinligi, jurnalistlarni o'sha qamoqxonalardan ozod qilinganini ta'kidlab o'tdi, lekin o'zbek jurnalisti o'sha kansler amti savol bermoqchi bo'lganda esa Frau Merkel xonim o'sha javobni bo'lib qo'ydi. Yana e'tibor joyi shundaki, prezident va Frau Merkel yuqoriga muhokamalar ketishgandan so'ng meni oldimga elchixona matbuot xodimlari kelishdi. Qaysi elchixona? O'zbekiston elchixonasi. Germaniyadagi O'zbekiston elchixonasi xodimlari, matbuot xodimlari meni oldimga kelib, yana bir bor ismim kimligini, men kim ekanligini va nimaga savol berganimni so'rashdi. Men aytdim,
Men juda ham afsusdaman, chunki men O'zbekiston fuqarosi bo'la turib, O'zbekistondan O'zbekiston jurnalisti bo'la turib, prezidentimizni Germaniyadagi sayohatlarini kuzata olmadim. Menga elchixona meni rad qilishdi, meni yozgan emaillarim, qilgan qo'ng'iroqlarimga javob berishmadi. Balki men o'sha mana Germaniya tomonidan jurnalist sifatida mana shu uchrashuvlarga keldim. Va o'sha elchixona xodimlari taklif o'tishdiki, mening bunaqangi harakatim, mana shunaqangi savollar berishim meni kelajakda qilmoqchi bo'lgan karyeramga zarar berib qo'yishligini. Shunaqa deyishdi. Shunaqa deyishdi. Men tahdid desa ham bo'ladi. Men endi bilmadim, ular menga tahdid qilishmoqchi bo'lishdimi yoki dakki berishmoqchi bo'lishdimi. Men endi u yog'i menga qorong'u. Aytib o'tmoqchimanki, mana bilamiz, hozir Shavkat Mirziyoyev o'tkazayotgan islohotlarda kadrlar siyosati turg'un emas. Kadrlar tez-tez almashtirmoqda. Men qo'rqamanki, bir kishi butun davlat siyosatini bir o'zi hamma narsani o'zgartira olmaydi. Agar o'sha davlat boshqaruviga yangi shaxs, yangi fikrlar bilan kelsa, lekin o'sha boshqa bo'limlarda hali ham eski o'sha sovetcha o'ylaydigan odamlar o'tirsa, bilmadim, bu islohotlar qanchalik turg'un bo'lib qoladi. Qiziq, mana shu inson huquqlari sohasiga keladigan bo'lsak, o'zi Angela Merkel uchun bu menimcha ancha nozik masala. Umuman Germaniya uchun Angela Merkel shu 2005-yilda kansler lavozimini olgan bo'lsa, aynan o'sha yili O'zbekistonda Andijon voqeasi yuz bergandi, 13-mayda va aynan o'shanda Yevropa ittifoqi 2005-yil oxirida O'zbekistonga xalqaro tadqiqotchilarni, xalqaro tergovchilarni kirgizmagani uchun Yevropa ittifoqi sanksiyalarni qo'llagandi. Ya'ni 12 nafar O'zbekiston rasmiylariga vizani taqiqini qo'ygan hamda O'zbekistonga qurol sotishni taqiqlab qo'ygandi. Lekin 2006-yilda aynan Germaniya, mana siz boya Frank-Walter Steinmeierni ofisida bo'ldingiz. Hozir ular prezident, lekin o'sha payti u tashqi ishlar vaziri edi. Aynan Germaniya tashqi ishlar vaziri o'sha sanksiyalarni bekor qilish, olib tashlash uchun tashabbusni boshlagandi va o'shanda Yevropa ittifoqi ichida juda bir kelishmovchiliklar bo'lgan. Masalan, Britaniya hukumati yo'q, O'zbekiston hali ham inson huquqlari vaziyatini yaxshilaganini dalil isboti yo'q, shuning uchun saqlab qolishimiz kerak degan. Lekin aynan Germaniya inson huquqlari vaziyati ular uchun bir muhim emasdek amal qilganda va shunga erishgan ham, ya'ni sanksiyalarni bekor qilishga Germaniya tashabbusiga erishgan. Demak, bunday olib qaraganda ularga uncha farqi yo'q inson huquqlari vaziyati. To'g'ri tushunish kerakki, Germaniya siyosatini boya aytib o'tganimizdek, faqatgina bir shaxs boshqara olmaydi. Germaniyada o'sha ko'p fikrlilik, prezident kelishi internetlarda xabar tarqalgandan so'ng o'sha Germaniya jurnalistlar ittifoqi Angela Merkelga ochiq xat bilan chiqishdi. O'sha Angela Merkeldan talab qilishdiki, Mirziyoyev bilan suhbatda Frau Merkel o'sha Mirziyoyevga talab qilish kerak, ko'proq inson huquqlari, inson fikr erkinligi berilishini. Balkim Frau Merkelning o'zining shaxsiy fikri boshqachadir, lekin u aytadigan, qiladigan ishlar ko'pincha ham bu yerdagi ko'pchilikning fikriga mos kelmaydi. Mening bu uchrashuvdan oxirgi qilgan o'sha umumiy hissiyotim shunday bo'ldiki, O'zbekiston va Germaniya O'zbekiston bilan o'sha harbiy sohalarda aloqani yanada kuchaytirmoqchi. Afg'onistondagi holat tufayli. Bu birinchisi, ikkinchisi o'sha iqtisodiy islohotlarni yanada kengaytirmoqchi va Markaziy Osiyoda O'zbekiston bilan ko'proq birga ishlamoqchi. Inson huquqlari, boshqa narsalar menimcha bu ikkinchi daraja. Men hozir shu iqtisodiy hamkorlikka yana qaytamiz. Birinchi harbiy hamkorlikni bir aniqlashtirib ketsak, bu demak 2001-yilda Germaniya armiyasi O'zbekistonning Termiz shahrida bazaga ega bo'lgan va u yerda o'z bir trampolin sifatida o'z askarlarini joylashtirgan, ya'ni Afg'onistondagi faoliyatiga, Afg'onistondagi harbiy amaliyotlariga ko'mak sifatida joylashtirgan va 2015-yil dekabrida bu baza yopilgandi va
Germaniya hukumatining o'shanda aytishicha, ya'ni unga hojat qolmagan u bazaga va o'shaning uchun ular chiqib ketishgandi. Ba'zi o'sha paytda chiqqan xabarlarga ko'ra, O'zbekiston baza uchun to'lanadigan ijara pulini bir necha million yevroga ko'targan, o'shandan Germaniya norozi bo'lgan deyishgandi ham. Lekin mana hozir Germaniyada o'zi umuman xalq kechirasiz, Afg'onistonda umuman xalqaro qo'shinlarni soni kamayib borayotgan bir paytda Germaniyaga nima kerak? Yana Markaziy Osiyoga kirish yoki O'zbekistonga yana bazaga ega bo'lish nima keragi bor? Bilmadim, bunga aniq javob berish, lekin meni fikrim har doimgidek o'sha geopolitik o'sha geopolitika sohasidagi Markaziy Osiyo regioni uchun bo'lgan kurash deb ataymiz. Chunki bir tomondan Xitoy, bir tomondan Rossiya va Germaniya Yevropa ittifoqini ko'rsatib berib, o'sha O'zbekistonda yana qanaqadir kuchni ko'rsatmoqchi. Hali ham o'sha Yevropa ittifoqini va Germaniyani Markaziy Osiyoga shu o'rinda O'zbekistonga qiziqishi borligini ta'kidlab o'tmoqchi. Ya'ni o'sha yerda o'zini pozitsiyasini kuchaytirmoqchi. O'zini pozitsiyasini kuchaytirmoqchi, aytib o'tmoqchiki, biz hali o'yindan tashqariga chiqmadik. Yevropa ittifoqi hali ham Markaziy Osiyoga qiziqishini bildiradi. Biz hali ham Markaziy Osiyo davlatlari bilan birga ishlamoqchimiz. O'sha prezident Mirziyoyev o'zlarining o'sha nutqida ta'kidlab o'tdi. Biz O10 bilan o'sha Germaniyani Yevropa ittifoqi bilan u tashkillashtiriladigan yangi loyihalarida Markaziy Osiyo bo'yicha biz birga ishlamoqchimiz. Biz qo'llab-quvvatlaymiz. Biz bunga tayyormiz deb prezident Mirziyoyev buni ham ta'kidlab o'tdi. Endi iqtisodiy hamkorlikka kelsak, mana iqtisodiy hamkorlikda biz hozir juda ko'p yaxshi o'zgarishlar bo'layotganini aytyapmiz Germaniya va O'zbekiston o'rtasida. Haqiqatdan ham agar statistikaga qaralsa, shu sobiq sovet o'lkalari ichida O'zbekiston va Moldova hozir Germaniya bilan iqtisodiy munosabatlar eng tez o'sayotgan davlatlar ichida ikkinchi o'rinda birgalikda turishar ekan O'zbekiston va Moldova. Lekin 2018-yilda yanvardan oktyabrgacha o'zaro tovar ayirboshlash, ya'ni o'zaro savdoning ko'lami atigi 542 million yevro bo'lgan. Buni endi boshqa davlatlarga solishtirsangiz, masalan, Qozog'iston bilan Germaniya o'rtasida bu 4,5 milliard. Azerbayjon bilan 1,5 milliard. Polsha bilan oladigan bo'lsak, masalan, 99 milliard. Rossiya bilan ham 50 necha milliard yevroni aytishyapti. Demak, O'zbekiston hali ham bizda juda ham kam bunday olib qaraganda savdo, iqtisodiy aloqalar, investitsion nimani oladigan bo'lsak, aloqalarni hali ham juda kam boshqalarga qaraganda. Eslatib o'taman, o'sha O'zbekiston birinchi prezidenti boshqaruv davrida, Islom Karimov boshqaruv davrida siyosat juda ham yopiq edi. O'sha O'zbekistonga kelib investitsiya kiritaman degan kompaniyalar yoki shaxslarga juda katta talab qo'yilgan. Mirziyoyev esa o'sha Mirziyoyev boshqaruvi davrida esa bu talablar qaysi bir darajada bekor qilindi yoki yumshatildi. Hozir endi Mirziyoyev islohotlari mana 2 yildan beri boshlandi, o'sha 1 yildan beri yaxshi darajaga yetishdi. Men umid qilamanki, meni fikrimcha o'sha keyingi yillarda mana shu agar shu suratda ketsa, albatta boshqa davlatlarni ham yetib oladi O'zbekiston. Endi Merkel xonimni shaxsiga kelsak, o'zi juda ham bir mubohasali shaxs, u kishini Angela Merkelni hatto dunyodagi eng qudratli ayol deb ham nomlashadi. Buni Times jurnali aytgan va umuman Yevropa ittifoqini oladigan bo'lsak ham u de facto, ya'ni qog'ozda bo'lmasa ham de facto Yevropa ittifoqining prezidentidek amal qiladi. Ya'ni qarorlarni ko'pisi Angela Merkelning gapi bilan qabul qilinadi, shunday emasmi? Lekin ayni damda Angela Merkelning hozir Germaniyadagi qo'llab-quvvatlovi biroz tushib ketyapti, shundaymi? Angela Merkelning Germaniyadagi qo'llab-quvvatlovi tushishiga sabab, ha, bu shunday bo'lmoqda. Bunga sabab esa hozirda Germaniyada yuritiladigan qochoqlar siyosati, migrantlar siyosati. Xalqning bir qismi mana shu siyosatga qarshi chiqmoqda. Bu siyosat bilan norozi. Va bunga to'g'ridan-to'g'ri
Merkel xonimni ayblashmoqda. O'sha Frau Merkelning 2021-yilda kanslerlikdan ketadi va keyingi o'sha 2021-yilda bo'ladigan saylovlarda Frau Merkelning yana bir marta kansler sifatida saylanishi noaniq. Ya o'zi nomzodligini qo'ymayman dedi. Nomzodligini qo'ymaydi va davom ettirmaydi. Lekin bunda olib qarasangiz 2005-yildan beri kansler juda ham bir uzoq davom etyapti uni nimasi. Hozir Merkel bilan Mirziyoyevning uchrashuvida O'zbekistondagi islohotlar mavzusi albatta ko'tarildi. Buni Germaniya ancha olqishlayapti, ayniqsa rahbariyati. Siz nima deb o'ylaysiz? Mana shaxsan sizdan so'rasam, O'zbekiston fuqarosi sifatida, mana siz 2 yarim yildan beri Germaniyadasiz. Sizga bu islohotlar qandaydir ta'sir qildimi? Men birinchi navbatda ta'kidlab o'tishim kerakki, O'zbekistonda bo'layotgan islohotlar, Mirziyoyev tomonidan qilinayotgan islohotlar ko'ryapmanki, haqiqatan ham o'zini effektini bermoqda. Masalan, meni avvalgi O'zbekistondagi tanishlarim, yuridik sohada o'qigan tanishlarim avval chet davlatlarga chiqishga qo'rqardi. Islom Karimov davrida, chunki ular o'ylardiki, agar biz hozir chet davlatga chiqsak, keyinchalik davlat sohasida ishlolmaymiz o'zimiz yo'nalishimizda. Hozir meni o'rtoqlarim chet davlatlarga borib o'qib kelmoqda. O'sha Mirziyoyev grant yaratdiki, o'sha O'zbekiston yoshlari chet davlatga borib o'qib kelishlari uchun. Ammo men o'zim 2 yarim yildan beri Germaniyadaman. O'sha Mirziyoyev 2 yildan beri islohotlar o'tkazayotgan bo'lsa, mana shu islohotlar meni hali shaxsan menga hech qanaqangi yordam bergani yo'q. Yoki men o'z mana shu islohotlarni o'zimda his qilganim yo'q. Menda masalan, biz bilamiz, o'zbek fuqarolari Shimoliy Koreyadan keyin o'zbek fuqarosi sifatida biz O'zbekistondan chiqish vizasi AVIRni qilishimiz kerak. AVIR o'rniga hozir yangi pasport tasdiqlandi. Men masalan, o'sha AVIR va yangi pasport o'rtasida hech qanaqangi farqni sezmayman. O'sha yangi pasport uchun ham siz o'sha bankomatdan ma'lumotnoma olib kelishingiz kerak. Bankomatdan ma'lumotnoma esa biz bilamiz, O'zbekiston juda ham murakkab, juda ham qiyin. Qog'ozbozlik hali ham davom etyapti. Men juda ham xursand bo'lgan joyim, oxirgi marta Samarqandda bo'lganimda ko'rdimki, o'sha samarqandlik, o'sha etnik tojiklar o'sha Tojikistonga borib kelishi juda ham yengillashtirildi. O'sha 25 yillab o'zini qarindoshini ko'ra olmagan meni samarqandlik ham shaharlarim o'sha Tojikistonga borib o'z qarindoshlarimni ko'rib kelsa bo'ladi, yoki o'sha Samarqandni qo'shni davlat, o'sha Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikistondan ko'plab ham turistlarni ko'rsa bo'ladi. Bu o'zgarishlarni sezsa bo'ladi. Lekin men O'zbekiston fuqarosi sifatida o'zim hali shaxsan hech qanaqangi o'zgarishlarni sezmayman. Rahmat. Endi bir sal pozitiv notada tugatsak, prezident Mirziyoyevning safari davom etadi. Buni o'zi albatta katta ahamiyatga ega. O'zbekiston davlat rahbari anchadan beri Germaniyaga kelmagan va mana endi o'zaro aloqalar yana ham mustahkamlanib, prezident Mirziyoyevning Germaniyaga safari amalga oshmoqda. U bugun Bundestag raisi bilan ham uchrashadi. So'ngra Germaniyaning eng asosiy shaharlaridan bo'lgan Münchenga ketadi va u yerda Bavariya shtatining rahbari hamda biznes doiralari bilan uchrashuvlar o'tkazadi. 22 yanvarda prezident Mirziyoyevning Germaniyaga safari yakuniga yetadi.